Kimi kollektorni birgalikda ochamiz. Qani ko'ramiz nechta almaz ketadi. Hozir bizada 11 500 ta almazimiz bor. 11 500 ta va 3 ta spinga tekin aylantirishimiz mumkin. Qani nechtada tushadi mana 10 talikdan sanaymiz. Bizga yig'ishimiz kerak bo'lgan summa, ya'ni 720 ta yig'ishimiz kerak. Ha, 720 ta. Bizda hozir 0. Ketdi uni. Birinchi 10 talikni aylantiramiz. Bilch. O, birinchi 10 talikdan qanaqadir skin berdi. Uni o'rniga bizga 100 ta ochko berdimi shunda? 36 ta berdi. Хорош. 142 ta bittada. Ketdi. Ikkinchi 10 talikni aylantiryapmiz. 20 ta bo'ldi. 20 tada 240 ta yig'yapmiz. И mana bu tokenlarni olamiz. Mana 6 ta token. Xo'p, uchinchi 10 talikni aylantiryapmiz. Uchinchi 10 talik. Uchinchi 10 talikda 320 ta bo'ldi. To'rtinchi 10 talik 40 ta aylantirdik shunda общий. Mana 40-da 420 ta. Ah, ah, ah. Tekin mana bu kalitlarni olish esinglardan chiqmasin. Beshinchisi 50 ta aylantiryapmiz, 50 ta. Xo'p, endi oltinchisi va yettinchisi. Yettinchi aylantirishimiz. Ajoyib bo'ldi. 775 ta yig'dik. Bizada 8700 ta bo'lsa, nechta bo'ldi shunda? 11 500 dan 11 500 dan ayiramiz 8700. Opa, 2800 ta almaz ishlatdik va Kimi kollektorini oldik. Baxtli insonlar safidamanmi endi men? Ajoyib. Qartaklar. Ну, чёткий skin bo'lishi kerak. Чёткий, man прям sezyapman. Ha, qaranglar mana ultalarini. Oy oy oy. Сектор чист! Космокод, конец связи! Ajoyib. Qanotlari ham zo'r. Ну, chiroyli, chiroyli. Zamonaviy. Xo'p, bitta endi Хотите test qilib угадать? ko'ramiz endi. Qani edi? Стрелок, a, Kimini topamiz. Mana mana Kimi. Katta, попробовать. Qani qanaqa ekan skinni effektlarini ko'ramiz edi. Skin effektlari. Добро пожаловать в Mobile Legends! Max уровень сразу. Без перезарядки. Нереальный ko'p pulimiz bor. Вот это орбитальная мощь! Xo'sh, otishi. O! Otishiga bitta like bor. Otishini qaranglar. Juda boshqacha-yu otishi. Katta otishini ko'ramiz. Твоя кровь Katta otishini qani. уничтожена! Боевой bot bitta qo'shamiz. Мой костюм? Oy oy oy, oy oy oy, mana buni qara. Roketni qarang. Вообще имба, имба. Вообще имба. Endi ultani berib ko'ramiz. O, ulti lekin явный ko'r, o ikkisi ham zo'r, mana ikkisini. Ulti ham явный ko'rinadigan qilib qo'yishdi. Birichi. Oy oy oy. Ne, lekin zo'r, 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 zo'r. Нормальный, нормальный. Menga yoqdi lekin. Respect. Ultasi ham chiroyli, ikkisi ham. И biri ham. Конкретный kosmosda, kosmos, kosmosda o'ynagandek bo'lib oturavergansizlar xullas. Gap yo'q. Zo'r, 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 menga yoqdi. Давайте, layklarni bosib qo'yamiz bolalar.